Men haromanmi? Ha, ko'z hech qani qani ko'ra qani. Запись yaxshilayapman. Ha. Hech? Ay, churkut. Aferin. Yigiting bormi, sevgan yigiting? Men sevgan yigitim yo'q. Ha, rasm jo'natgan kimda yigiti edi bu? Qaysi? Qorabachcha. Qanaqa Pichog'ini qorabachcha? tushgan-ku qizil. Ha, yaxshi ko'rgan yigitim nima edi? Nima edi? Sevasanmi shuni? Nima edi? Ha, meni yoqtirmasang nima qilasan yirqib meni? Qo'taqsing, men borki majbur qilma, harom. Men seni sevmasang naqi meni yirqilyapsan? Chilla. Shu arabni sevasanmi? Yuborgan pulimni shuni ko'tiga bilet olib beribsan. Men hay xushnim deyapman. O sen Naqi men 2800 dollar pul jo'natdim. Nima qilding? Sen biletingni Ha? ko'tigacha tiqib tashlaydi u. Nima qilding? Aytamanku, biletingni ko'tigacha tiqib tashlaydi. Ha, sevasanmi shuni? Nima uchun men sevishim kerak? Shartmi? Sev shuni. Menga qaytib xotin bo'lma. Ko'rdingmi? Xotin bo'lmaysan. Umar, запись qil. Xotinim emassan, sen uch taloq qilding. Meni oldimga, quchog'imga kirma. Sen jalabsan.